Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomizda PUBG Lite'ning top 5 buglarini, faqat buglarini ko'rsataman va o'rgatib boraman. Video yoqsa like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Bugun bizda 2 xil video bo'ladi. Buglarini ko'rsataman va konkurs qilyapman shu videomga. Konkursni tushuntirib va o'rgatib boraman shartlarini. Kechagi videomga, birinchi videomga 50 ta like so'ragandim. Vaşe kursan bölüm 80 tadan ziyot like, 80 tadan ziyot comment, 250 tadan ziyot prosmotr, 90 tadan ziyot podpischik kepti. Juda kursan bölüm. Lekin muncha bo'ladi deb kutmagandim. Hamma poddershka qiladigan ularga, like, comment yozadigan ularga, podpischik bo'ladigan ularga hammasiga kattakon rahmat. Munchalik bo'ladi deb kutmagandim lekin. Poddershka qiladigan ularga od duşi rahmat lekin. Qani bo'lmasa biz videoni boshladik. Birinchi lifehackimiz mana bu uyda bo'ladi. Kartada mana bu yerda. Bu yerda sizni dushmanlaringiz kutib turgan bo'lsa tepada chiqib borsangiz osonroq bo'lib qolasiz va dushmaningiz sizni bemalol o'ldirib qo'yadi. Shuning uchun hozir men ko'rsatgan lifehack bilan lifehack emas, bug bilan dushmaningizni bemalol o'ldirib qo'ysangiz bo'ladi. Uning uchun ikkita uazik kerak bo'ladi bizga. Bitta uazikni olib kelib pastga joylashtirib qo'yasiz, ikkinchisini hozir men ko'rsatganda yonidan joylashtirasiz. Dushmaningiz qaydan o'tayotganingizni sezmay qoladi. Buni O'zbekistonda birinchi bo'lib men ko'rsatyapman. Mana. Endi ko'rsatadiganlar meni o'g'irlab ko'rsatish kerak. Bo'ladi ham. Dushmaningiz garangtirab qoladi, qaydan o'tayotganingizni sezmay qoladi. Va keyin tepaga chiqib bemalol dushmaningizni o'ldirgandan keyin yoniga chiqib lutsangiz bo'ladi. Ikkinchi lifehackimiz ham shu kartada bo'ladi, mana bu angarda. Bu angarni hozir mana bu yashiklarni ichiga kirishga harakat qilamiz. Va qanday kirishni o'rgatamiz. Mana bu yashikning ichida bo'ladi. O'z sherigimni men kirgizib yuborishga harakat qilaman. Sherigingiz mana o'tirib yugurib turadi. Va siz yoniga kelib yotish tugmasini bosasiz. Va mana sheringiz kirdi. Bu yerda ham yo'q. Mana. Bomba otsangiz ham tegmaydi. Hozir sherigimni men kirgizdim bu yoqqa. Zona kelib qolgani uchun boshqa kadr bo'ldi. Hozir sherigi men kirgiza olmadi, urinib ko'rdik. Hozir dushmanimizga iltimos qilib ko'ramiz. Mana. Bu yerdan keladigan dushmaningizni bemalol yiqitsangiz ham bo'ladi. Otib o'ldirsangiz ham bo'ladi. Mana o'q tegadi, ko'z ko'rsataman. Mana bu yerda otayotgan o'qingiz tegadi dushmaningizga. Qulay yana 3-chi lifehackimiz kanyonda bo'ladi. Lifehack emas, bug bo'ladi dedi. Mana bu mashinani hozir ichiga kirishga harakat qilamiz. Keyin bitta narsa, bu mashina ichiga kirgandan keyin chiqarish qiyin. Bir xil payt o'xshab qoladi. Mana mashinani olib hozir ko'rsatdan kirgandan keyin. Hozir kirishga harakat qilamiz. Dushmaningiz sherigingiz mashina yordami bilan kirib ketsangiz bo'ladi. Ana. Endi bu yerda mana dushmaningizni otsangiz tegadi. Bemalol dushmaningizni otsangiz tegadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir bu yerdan chiqishni ham ko'rsatamiz. Bug lekin zo'r. Bitta chiqish muammo bo'ladi, ozroq. Va mana key. Chiqishni ham uddaladik. 4-chi lifehackimiz Sing Delta'da bo'ladi, mana. Mana bu uyda bo'ladi.
ikinci etajda düşmanınızı o'ldirganmisiz, ay birinchi etajda düşmanınızı o'ldirganmisiz, yoki siz bakka kirganingizdan keyin düşmaningiz kelib qolsa, bemalol nok berib, yiqitib, qarochi nima qilsangiz bo'ladi. Hoz qanday qilishni ko'rsatamiz. Uningcha servis kerak bo'ladi, yordami. Sizni talab qilish kerak bo'ladi. Va mana. Mana düşmaningiz. Otsangizdan o'qlari tegadi bemalol. Bu yerdan sizni ko'risha olmaydi ham. Tashqaridagi odamlarni otsangiz ham bo'ladi bu yerdan. Ham chiqib ketish ham oson. Beshinchi layfhakimiz mana bu yerda bo'ladi. Layfhak deyapman, bagimiz mana shu qizil uyda bo'ladi. Tepada dushmaningiz sizni kutib o'tirgan bo'lsa, siz chiqib borsangiz, dushmaningiz sizga osonroq berib qo'yadi. Va siz nob bo'lib qolasiz. Hozir men ko'rsatayotgan layfhak bilan, ya'ni bag bilan siz dushmaningizga oson nob berib, David qo'ysangiz ham bo'ladi. Uning uchun mana bu yerga chiqamiz va sizga sheringiz kerak bo'ladi. Sheringiz yoningizga kelib, shuna yotadi va siz kalaz yaqqa chiqib qoladi orojingiz bilan. Va dushmaningizni otsangiz bo'ladi. Hozir ko'rsatib beramiz. Va mana, mana dushmaningiz. Unda otsam noqulayroq. Mana. Bemalol otsangiz bo'ladi. Va shu bilan baglarimiz tugadi. Endi konkurs shartlarini tushuntirib o'taman. Hozir konkursda shu videoga 200 ta like yig'ilsa, konkurs boshlanadi. Keyin konkurs boshlangandan keyin konkurs shartlari Telegram kanalimga podpiska bo'lgan bo'lish kerak, YouTube kanalimga podpiska bo'lgan bo'lish kerak, shu videoga like bosgan bo'lish kerak, shu videoning ostiga comment qoldirgan bo'lish kerak. Keyin lobby bo'ladi ikkita solo rejimda. Bitta top bir olganga, birinchi lobbyda top bir olganga 320 bo'lsa, ikkinchi lobbyda ham top bir olganga 320 bo'lsa bo'ladi. Shu videoga qachon 200 ta like qilsa, shu video shu kuni kechga lobbini boshlaymiz. Agar shu videoga 3 kunda like yig'ilmasa, 200 ta like 3 kundan keyin yig'ilsa, konkurs bo'lmaydi. 3 kun ichida yig'ilish kerak. Keyin lobbida kimlar kirish mumkin emas, lobbida chitlar kirish mumkin emas, keyin kelishib o'ynash mumkin emas. 20-chi urvendan past bo'lgan o'yinchilar kirish mumkin emas. Keyin yana lobby it parolini Telegram kanalimga tayinlayman. Ko'plar Telegram kanalimga obuna bo'lmagan ekan, Telegram kanalimga tayinlayman. Boshqa joyga bo'lmaydi keyin. Lobby ID parolini tarqatish mumkin emas umuman. Chunki hamma Telegram kanalimga obuna bo'lgan odamlar Telegram kanalimdan ko'rib kiradi. Bo'lsa tarqatsangiz, shu konkurs shartlarini bajargan odamlar kirishga uspet qilmay qolishi mumkin. Shuning uchun tarqatish mumkin emas. Keyin yana konkursda 200 ta bir odam qatnashyapti. Shu lobby ID parolini tashlaganimni uspet qilib kirishingiz kerak, uspet qilishingiz kerak. Bir xilla bor, baribir tarqatishi mumkin. Shuning uchun lobby ID parolini tayinlashdan oldin Telegram kanalimga aytib qo'yaman, yozib qo'yaman. Shu soatda lobby ID parol tashlayman, hamma tayyor tursin deb. Konkursda hammaga omad tilayman. Top 1 donlilar.